Ey, salom bolalar, o'rnaqanglar va biz bir Speed игра sini o'ynaymiz, bolalar. Albatta, videolar bo'lsa, 15 esdan chiqmasin. Qani, let's go. Yuhu! Ketdi, ketdi. Mana bu. Rabbit. O, yaxshi, yaxshi, yaxshi. To'xtanglar, qani? Admin adirib kirishga 10 minut qoldi. Admin adirib kirishga 10 minut qoldi, bolalar. Yuhu! Yuhu! Admin kirishga, admin. Mana bolalar, ana sakrash joychasi bor-ku, sakrash qo'limni bosgan paytim, o'sha paytda o'sha joyga qo'yib turibdi. Oh. Oba. Admin adir kiradi o'zi, admin adir. Admin adir. Admin adir. Admin adir. Ular jo'ram bilan o'ynayman, hozir jo'ram ko'rsataman, qaysidir yo'lga ko'rib qolsam. Oba. Hozir qay, hozir bitta sovrin olib ketaman. Birinchi shu o'rgani, ha, o'tib ketgan. Bu yerdanchi? Buni hozir qayerdan o'zi? Oo, baba. Yaxshi, 4-level qani? Bilaman, jo'ram bor ekan. Bor ekan emas, kiruvdim jo'ram bilan qanday? Qanisan? Hozir boraman. 4-level qayerda? Anasan-ku, bola, mana shu mani jo'ram. Ismini yozib olinglar. Buni ham nima deydi? YouTube kanali, bu YouTube kanaliga buni ham obuna bo'lib qo'yinglar. Ana, to'xta, to'xta. YouTube kanalining ismi ham xuddi shunday. Ana YouTube pastga. Qanaqa hafting? Ha, yo'q, hay, u YouTube'dagi kanaling emas-ku. Buni ham YouTube'dagi kanali bor, bolalar. Bu ham videolarda yaqinlarda, yaqin kunlarda jo'ram bo'lyapti mana. U ham havas qilgan menga, havas bolalar. Nima deb gapirasan? Obuna bo'linglar, like bosib qo'yinglar. O, yaxshi, omadim bor ekan, bolalar. Salom bolalar, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Esdan chiqmasin like bosish, haymi? 5-o'ringa videoni bilan o'tkazamiz yo bitta. Mayli, keyingi o'tishga o'taman u yerdan. Ayni borib ko'raylikchi. Bola, menga obuna bo'lsangizlar, har kuni kirib turinglar kanalimga, chunki men har kuni video ulaman. Menga bekordan bekor obuna bo'lmaysizlar. Har kuni ko'rasizlar videomni. Oba. Ye, bilmaydi. Oba. Necha sekund qoldi? 10 soat yo'q-ku, admin adir. 10 minut. 10 soat ekan. Admin adir qilishga umid emas, 10 soat ekan-ku. Bola, sakrash rejasiga men telefonga montaj qilaman, bolalar. Пошли beraman. Oba, o'tdim. Yaxshi. Hozir o'tamiz bu yerdan. O, yaxshi. Oba. Yaxshi. O. Oh shit, bro. O'tdim. Oba. Bu yerdan o'zim necha besh o'tadi? 75 o'tar ekan. Afsuski, o'lim 70 emas. Oba, bale. Maylachi, shokolad nechta ekan, a? Shokolad 500 taga oson bo'lar ekan. 1500 dan olib qo'yaylik, yaxshisi. 620. Yaxshi, bolalar. Ye. Bolalar, durust olaman. Mani ismim Hayotova, pastki chiziqcha 99 39, keyin oxirgi 0. Oba. 3 o'lim. Yaxshi. Huh. Rabbit necha edi? Rabbit qilaman, rabbit. Hozir bitta o'tkili. Bir bam bam daram dam. Bam bam daram. 99. Ye. Ana shundan rebirth qilib olay. Rebirth qilamiz. Ibi ulan. Hello. Bo'ladi, bo'lsa unaqa bu videoni uchinchi qismi bo'ladi va biz ikkinchi worldga o'tamiz mana bunga. Mana bunga 120 worlddan keyin ikkinchi worldga o'tsa bo'ladi-ku. Shunga o'tamiz. Shunga o'tamiz, bolalar. Albatta ukam bilan. Yo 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 yo. Ana shu yerdan o'tish bo'lku. Hisob. Ye, ye. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Buni emas. Bitta zo'r asabni tinchlantiradigan narsa bor. O, ana. Ovozi bolalar, eshitinglar. Oo. Wow. Men admin abuzga kirdim. Admin abuz 10 soatdan keyin kirar ekan. 10 soatdan, 10 soat. Nima o'ldirdingmi? Yuhu. Yuhu bola. Like bosdingizlarmi? Onam bo'ldingizlarmi o'zi? Oh. Yuhu. Yuhu. Yappi. Yo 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 yo. Tasvirga kiryapti. Yaxshi. Bittasini tavakkal qilib o'tib ko'raymi yo'q? O'tmaganmi? Bir o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. Balki o'tib qo'ysamchi. Like bilan onam bosdingizlarmi, bolalar? Iltimos, bosib qo'yinglar. Nimaga men kulmayman odamcham? Kulgiydi kusmaylikchi. Yana endi kuldi. Mashq qilayotgan paytim ana og'zim tekis bo'lib qoldi. Bu yoqqa o'tgan paytim og'zim kulib qoldi, kulib. Ketdik endi yana. Qani o'lmadi? O'ldim-ku. Bo'laman, 50 ta obunachidan keyin jonli efir qurmoqchiman. O'shani kirsangiz deb bo'ladi. O'sha uchun yordam olinglar. Oba. Bola omadli bachamanda. Ye. Hay. O'tek. Pyum bom bom shak. Yuhu. Uhu. Yuhu. Yuhu. I. Sekronda xona edi. Ketamiz давай. Bola aytganimda jo'ramni ham kanali bor. Hozir videoni boshida aytdim. O'shanga ham obuna bo'lib o'tib qo'yinglar. Oxiri yangi o'lishim o'nglar bo'lsa o'ni qo'ymagan. Lekin yaqinda video bo'ladi. Oba. Xuddi shunaqa qilib qoladi. Buncha qayta ko'rg'ach qo'yib yuraman. Oh. Like bo'lsa ona qilay, iltimos. Hozir ko'raman. Like bosib ona bilsa. Menga like bo'lsa ona qo'ysangiz bolalar, kuch beradi, kuch. Qani ketdi. Ye, bosdingizlarmi yo'q? Like uni ham bo'linglar bolalar. Aytamanki, 50 ta obunadan keyin jonli efir bolalar. Bola ko'rdingizlarmi?